bir yigit otasının 80'ga kirgan otasını kollarda ko'tarib, ko'zlari xiralashgan, beridan quvvat ketgan, oyoqlari ishlamaydi, qo'llarida ko'tarib bir boqqa kirdi. Hovli boqqa. Bir daraxt bor-bor bir daraxt soyasida to'xtab, bir buloq boshida o'tirib suhbatlashmoqchi bo'lishdi. Suhbat ayni bir avj pallada turganda qayerdandir bir kutilmaganda bir tovus uchib kelib, ular yaqinroqiga kelib qo'ndi. Shunda haligi ko'zlari xiralashib qolgan otasi o'g'liga haligi tovusni ko'rsatib so'rab qoldi. O'g'lim, hozir uchib kelib qo'ngan mana bu nima desa o'g'li javob berdi. Otajon, tovus. Bir zum o'tib otasi yangi ko'rganda qaytadan so'radi. O'g'lim, hozir uchib kelib qo'ngan mana bu nima desa o'g'li ikkinchi marta javob berdi. Otajon, aytdim-ku, tovus. Otasi uchinchi marta so'radi. O'g'lim, bu nima? O'g'li javob berdi. Tovus. 4-chi, 5-chi, 6-chi, 7-chi marta so'radi o'g'li, keyin jahl bilan javob berdi. Otajon, necha marta so'raysiz? Necha marta aytay? 7-chi marta aytayapman. Tovus, tovus, tovus dedi bu. Desa otasi kuldi. O'g'liga qarab, o'g'lim, bir voqea esimga tushdi. Bir paytlar sen kichkina mayda bola eding. Nimani ko'rsang, otajon, bu nima deb so'rarding? Sen bilan o'shanda shu boqqa kirgan edik, shu daraxt shoxi tagida to'xtagan edik, shu buloq boshida o'tirgan edik. Shunda shu tovus uchib kelgan edi. Sen mandan shunda shu tovusni ko'rsatib 32 marta so'ragan edik. Otajon, bu nima deb men senga kulib 32 marta javob bergan edim degan ekan. Ana shu bizni yoshligimizdan to ulg'ayib o'zligimizni taniganimizcha nimani so'rasang, erinmasdan javob beradigan otalarimiz uchun, onalarimiz uchun yana bitta qarzay cho'lasan.